1994 yil fransua miterandan so'ng biror bir fransuz prezidenti o'zbekistonga tashrif buyurmagan edi biz buni albatta to'g'rilaymiz. Emmanuel Macron. assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar sezib turganingizdek bugungi suhbat mavzuyimiz fransiya va o'zbekiston munosabatlari haqida bugungi mavzuni tahlil qilish uchun studiyamizga siyosiy tahlilchi fazliddin jamolovni taklif etdik fazliddin aka xush kelibsiz birinchi noyabr kuni barchamiz kuzatib turibmiz ayniqsa ekspertlar va tahlilchilar buni kuzatib turibdi fransiya prezidenti emmanuel makron samarqandga o'zbekistonga keldi dastlab qozog'istonga va keyin o'zbekistonga tashrif buyurdi umuman olganda markaziy osiyo va yevropa aloqalarida qandaydir bir yana bir bosqich ko'ringandek ko'zga tashlanyapti suhbatimizni asosiy savollariga o'tishdan avval fransiya va o'zbekiston aloqalari avvalgi va hozirgi davrlarga to'xtalib o'tsakda ya'ni qanday bosqichlardan o'tdi birinchidan suhbat uchun taklif etganlaringiz uchun tashakkur bildiraman bugungi kunda o'zbekiston va fransiya o'rtasidagi munosabatlarimiz jadal rivojlanib bormoqda siz to'g'ri ta'kidlab o'tdiz munosabatlarimiz bir necha bosqichlardan iborat man shu bosqichlarni ikkitaga bo'lardim hozircha lekin uchinchisi ham bor bu nuqtai nazardan keyinroq man o'z fikrimni ham bayon etaman birinchi bosqich bu 92 yildan 2016 yilgacha bolsa bo'ladi va 2016 yilda shu kungacha bo'lgan davrni hisoblasak bo'ladi shu nuqtai nazardan o'zbekiston respublikasi birinchi prezidenti islom karimov fransiyaga to'qson uchinchi va 96 yillar bo'lgan va bundan oldin shuni ta'kidlashimiz kerakki fransiya va o'zbekiston o'rtasidagi diplomatik aloqalar bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil mart oyida o'rnatilgan bo'lsa undan oldin fransiya g yetti mamlakatlari o'rtasida eng birinchilardan bo'lib ə, yanvar oyida bir ming -19, to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda o'zbekistonni mustaqilligini tan olgan fransiya prezidentlarini tashriflariga keladigan bo'lsak fransiya respublikasi prezidenti fransua miteran o'zbekistonda davlat də tashrifi to'qson to'rtinchi yil bo'lib o'tgan bir yildan so'ng o'zbekistonni fransiyadagi elchixonasi ochilgan to'qson beshinchi yilda va undan so'ng o'zbekiston va fransiya davlat arboblari florensiyada bo'lib o'tgan yevropadagi davlatlar rahbarlari sammitida va 2002 yilda nato sammitida uchrashganlar va shu shu nuqtadan keyin 2013 yilda va 2017 yillarda tashqi ishlar vazirligida darajadagi uchrashuvlar bo'lib o'tgan lekin oliy darajadagi tashriflar kamayib borgan va a, emmanuel makronni o'zbekistonga bo'lgan tashrifi bu yigirma to'qqiz yildagi ilk bor fransiya prezidentining davlat tashrifi hisoblanadi va samarqand shahri bejiz tanlanmagan shuni ta'kidlash lozimki birinchi navbatda samarqand bu yunesko qo'mitasi tomonidan belgilangan umumjahon merosi qatoriga kiritilgan shaharlardan shaharlarga kiradi va ayna yuneskoni qarorgohi ham fransiya ya'ni parijda parij shahrida joylashgan va emmanuel makronni o'zbekistonga tashrifi samarqanddan boshlanganinin ikkinchi sababi bu madaniy aloqalarimiz madaniy gumanitar aloqalarimiz tobora rivojlanganini ko'rsatadi chunki o'zbekiston respublikasi prezidentini fransiyaga bo'lgan tashrifi ikki ming yigirma ikkinchi yilda u ham luvrda kuzatishdan boshlangan va o'sha yerda arab mintaqasi institutida bo'lib o'tgan ko'rgazmada shunaqa taqdimot bo'lib o'tganki samarqand sari yo'l degan taqdimot bo'lgan bu nuqtai nazardan qarasak bu ham o'z o'zbekistonga bo'lgan qiziqishni ko'rsatgan o'sha ko'rgazmada ha albatta va samarqand ham samarqand shahri ham o'zbekiston respublikasi davlat protokoli tomonidan bejiz tanlanmagan ikkinchi bosqich bo'yicha ikkinchi bosqich ikki ming o'n oltinchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilni ikkinchi yarmidan boshlanib shu kungacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi bunga biz o'zbekiston respublikasi prezidentining shavkat mirziyoyevning ikki ming o'n yettinchi yildagi bo'lgan tashrifini ikki ming o'n sakkizinchi yilga bo'lgan tashrifini va ikki ming yigirma ikkinchi yildagi bo'lgan tashrifini qo'shsak bo'ladi ikki ming o'n sakkizinchi yilga bo'lgan tashrifi shu narsadan qolgan tashriflardan ajralib turadiki yevropa ittifoqi mamlakatlaridagi o'zbekiston respublikasi prezidentining ilk bor tashrifi aynan fransiyaga to'g'ri kelib qolgan ikki ming o'n yettinchi yilda shunaqa tubdan burilish bo'ldiki o'zbekiston o'zbekiston tashqi tashqi siyosiy strategiyasi pragmatik va tashqi siyosatni olib borishga qaratilgan bo'ldi va bugungi samarqandda bo'lib o'tgan uchrashuvlar shuni ko'rsatadiki hozirgi aloqalarimiz strategik sheriklik darajasigacha yetdi va imzolangan hujjatlar orasida strategik sheriklik shartnomasi ham imzolangan endi bu bo'yicha to'xtalib o'tamiz albatta endi yana bir savol tug'iladi o'zbekiston va fransiya bir biri uchun qanchalik muhim va o'zaro manfaatlari nimada bu davlat ikki davlat juda yam o'rinli savol nima uchun fransiya aynan o'zbekiston va qozog'istonga o'z qiziqishini bildiryapti degan savol hammada paydo bo'ladi shuni aytib o'tish kerakki o'tgan yili nigerda ya'ni g'arbiy afrika mamlakatlarida shunaqa qo'zg'alon ko'tarildiki fransiya hukumatiga qarshi ya'ni niger uran moddalarini yetqazib xomashyolarini yetkazib berish bo'yicha fransiyaga bo'lgan eksporti bo'yicha ikkinchi o'rinni egallab turgan edi qozog'iston esa birinchi o'rinni egalladi va nafaqat fransiya bu aqshda ham shunaqa qiziqish bor c five plus one sammitida ham jozef bayden tomonidan va amerika hukumati tomonidan h shu uran konlarini qazib olish va o'zbekiston va qozog'iston tomonidan eksport masalalari ham ko'rib chiqilgan shu narsa shu nuqtai nazardan qaraganda fransiyada ham ellik oltita atom elektro stansiyalari mavjud ular oltmish foiz elektr energiya bilan ta'minlaydi fransiyani o'zbekistonda shu xomashyo uch butun ikki million tonnaga yaqin qozog'istonda esa 22 ikki million tonnaga yaqin shu nuqtai nazardan man o'ylaymanki emmanuel makronni tashrifi aynan qozog'istondan boshlanib va o'zbekistonga keyinchalik o'tdi lekin man aytib o'tgandim hozircha biz ikki bosqichga bo'lishimiz mumkin deb chunki 3 bosqich bu strategik sheriklik o'zbekiston va fransiya davlat rahbarlari strategik sheriklik shartnomasini imzolashdi ya'ni bu biz bilamiz xalqaro maydonda strategik sheriklik oddiy diplomatik aloqalardan yuqoriroq darajada turadi e, va umuman e, mana shu xususda keynroq to'xtalsak ya'ni strategik sheriklik ikki davlatga nima beradi haqiqatdan strategik sheriklik degani bu munosabatlarni um, yangi bosqichga olib chiqqani shu yani, nuqtai nazardan ham bu yangi bosqich hisoblanadi va ko'p olimlar tomonidan ham hozirgi kunda bahslar bo'lib o'tyapti fransiya va o'zbekiston munosabatlarida ikkita bosqich emas endi uchinchi bosqichi boshlandi ya'ni bu tashrif shu bosqichni debochasi nuqtai nazardan qaralyapti fransiya biz uchun o'zbekiston uchun bu boy tarixiy madaniy meros ijtimoiy siyosiy an'analar va innovatsiyalar mamlakati hisoblanadi va u yevropa integratsiyasining asoschilaridan biri nima uchun aynan fransiya o'zbekistonga kerak degan savolga shunday javob berardimki hozir o'zbekiston jahon bozorlariga integratsiya jarayoni boshlagan va gsp plus dasturni ya'ni olti ming ikki yuz mahsulotlarni o'zbekistondan yevropa mamlakatlariga eksport qilishga aynan fransiya ko'mak bo'lgan desak adashmagan bo'lamiz demak xalqaro tashkilotlarda ham fransiyani ko'magi bor man o'ylaymanki aynan shu ko'mak jahon savdo tashkilotiga bo'lgan o'zbekistonni intilishlarini qo'llab quvvatlashdan kelib chiqadi bu narsani ham fransiya prezidentini matbuot xizmati ham ta'kidlab o'tibdi ya'ni o'zbekistondagi bo'lib o'tgan islohotlarni fransiya hukumati va emmanuel makron ham to'laqonli qo'llab quvvatlashini va o'ttiz salkam o'ttiz yil muzlab qolgan shu tashriflar davomidagi bo'lgan o'zgarishlar biz o'zgartiramiz a ha shu narsani aytib o'tdi biz o'zgartiramiz va yangi bosqichga olib kelamiz va shuni ta'kidlashim kerakki fransiya prezidentini o'zbekiston o'zbekistonga bo'lgan tashrifi davomida oltmishta vakildan iborat biznes delegatsiyasi ham hamroh qilgan nimaga aynan o'zbekiston manfaatlari nuqtai nazaridan qaraganda o'zbekiston birinchi navbatda hozir dunyoga ochiqlik siyosatini ko'rsatmoqda va ochiqlik siyosatida siyosatidatransparent siyosatida birinchi yevropa mamlakatlari va fransiya shu qatorda ta'kidlab o'tadiki bizga ishonch bo'lishi kerakki shu investitsiyalar o'zlashishiga va hech qanaqa korrupsion sxemalar yoki byurokratik yondashuvlar orqali shu narsalar to'xtab qolishiga pozitsiya bildirishgan shu nuqtai nazardan shu ishonch paydo bo'ldi va bu ishonch nafaqat ikki mamlakat o'rtasida balki prezidentlar o'rtasida hatto emmanuel makron va shavkat mirziyoyev o'z siyosit ro'zalarini ko'rsatib shu narsani yangi bosqichga oli şey, olib chiqishyapti şey endi aytib o'tishim kerak emmanuel makronda ikkita kitob yozilgan va shu ikkala kitobni ham shaxsan prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev tomonidan tashabbus bildirilib o'zbek tiliga tarjima qilingan bu ham menimcha madaniy gumanitar aloqalarimizni mustahkamlanishiga olib kelishi bo'lishi mumkin va buni tadri davomini keyinchalik munosabatlarimiz rivojlanishida ko'rishimiz mumkin bo'ladi hozirgi geosiyosiy vaziyatdan kelib chiqib shuni aytishim kerakki strategik ssheilar ham fransiya uchun katta rol o'ynaydi chunki har manimcha yirik ğər, g'arb g'arbiy yevropa va amerika qo'shma shtatlari tomonidan qiziqish bildirilgan bu mintaqada hatto buni shu amerika qo'shma shtatlari bo'lib bol o'tgan bol sifi plas one uchrashuvida ya'ni amerika qo'shma shtatlaridagi bo'lgan uchrashuvda kuzatishimiz mumkin chunki bu uh, tubdan amerika qo'shma shtatlaridagi uh, markaziy osiyo bo'lgan strategiyasini o'zgarishga olib kelishi mumkin buni endi biz keyinchalik uh, qaysi administratsiya kelishiga bog'liq qirq yettinchi prezident kim bo'lishiga va ularni milliy xavfsizlik strategiyasida ham bu narsa bayon etilishi mumkin lekin shu nuqtai nazardan yaqinda us rahbari ham o'zbekiston respublikasi rahbariyati hukumati rahbariyati bilan ham uchrashuvlar bo'lib o'tdi va shu uchrashuvlarda menimcha um, uh, min uh, useni mintahaviy ofisini tashkil etish uh, ham ko'rib chiqilgan bo'lishi mumkin va hozirgi uh, uh, emmanuel makronni o'zbekistonda bo'lib o'tgan tashrifiga shuni ko'rishimiz mumkinki uh, fransiya taraqqiyot agentligini uh, markaziy osiyodagi shtab uh, kvartirasi aynan o'zbekistonda ochilyapti va bu albatta rossiya va xitoy faktorini hisobga olganda bular uchun muhim qadamlar hisoblanadi rahmat mana undan tashqari siz mana siz yuqorida o'sha hududiy bo'limlarni ochish haqida gapirdingiz usd va fransiya taraqqiyot agentligini mana shu uchrashuvda qanday shartnomalarga kelishildi ha to'g'ri aytib o'tdiz o'zbekiston va fransiya o'rtasidagi mana shu tashrifdan so'ng sakkizta hujjat imzolandi birinchi hujjat bu samarqandda fransuz alyansini tashkil etilishi bilamizki toshkentda ham shunaqa fransuz alyansi o'z faoliyatini olib borgan ko'p ko'p yillar davomida va aynan samarqandda ochilishi bu bizani madaniy aloqalarimizni kengayishiga olib kelishini ko'rsatadi ikkinchi muhim shartnomalardan biri manimcha bu o'zbekistonda ichimlik suvi ta'minoti infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha hukumatlararo moliyaviy bayonnomasi imzolangan shu bayonnomalarda asosi manimcha mana shavkat miromonovich mirziyoyev ham ikki tomonlama uchrashuvlar ham hatto qilib o'tdi shu yirik fransiya kompaniyalari bilan ayniqsa toshkentdagi bo'lgan suv ta'minoti infratuzilmasini rivojlantirish va yangi tosh, toshkent loyihasi qurilishida uh, uh, fransiya kampalairn, kompaniyalarini ishtiroki ham uh, ko'zda tutilgan bu hammasi uh, ikki tomonlama uchrashuvlarda belgilanib o'tgan lekin ikkinchi uh, shuni aytib o'tildiki tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi diplomatik kadrlar tayyorlash sohasidai hamkorlik to'g'risida deklaratsiya qabul qilindi bu haqiqatdan man endi diplomatiya sohasida yaxshi burilish chunki fransuz tili o'zi diplomatiya tili hisoblanadi dunyo bo'yicha va hozirgi kunga qadar jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida roman german kafedrasi tomonidan fon lalan diplomatik dastur orqali fransuz ya'ni fransuz tili diplomatiya tili dasturi orqali talabalar mutaxassisligi bo'yicha o'rgatilgan va fransiya ko'plab yevropa mamlakatlariga shu dastur orqali sayohat qilishgan va man o'ylaymanki aynan tashqi ishlar vazirliklari darajasida bu narsa imzolanganligi haqiqatda diplomatik kadrlarni tayyorlashda yangi bosqichga olib chiqadi chunki fransiyada aynan parijda fransuz jahonga mashhur bo'lgan fransuz diplomatik akademiya ham faoliyat olib boradi faoliyat olib boradi qo'shimcha sifatida shuni aytishim kerakki shavkat mirziyoyevning ikki ming yigirma ikkinchi yil mart oyida bo'lib o'tgan tashrifida olti milliarddan iborat portfel umumiy loyihalar hajmi umumiy loyihalar hajmi olti milliard tashkil etgan va bo'lib o'tgan emanel makron o'zbekistondagi tashrifida o'n milliardga yaqin portfel imzolangan va ma, emmanuel makron tomonidan va fransiya do, biznes doira vakillari tomonidanshu tashabbus ko'tarildiki o'zbekiston va fransiya o'rtasidagi savdo palatasini tashkil etish va ma, man o'ylaymanki bu haqiqatda bizani iqtisodiy manfaatlarimizga katta platforma bo'lib o'ynaydi chunki jsp plyusi dasturi bo'yicha olti ming ikki yuz mahsulotlarni olib borish imkoniyatimiz bor lekin afsuski biz hali to'laqonli shu preferensiyalar bilan foydalanganimiz yo'q va man o'ylaymanki ayniqsa shu o'zbekiston va fransiya o'rtasidagi savdo palatasi bu yangi narsani yangi bosqichga olib chiqadi lekin undan tashqari samarqand va buxoro xiva shaharlari o'rtasida charter reyslar qo'yilishi aqlli qishloq loyihasi chunki yevropa mamlakatlaridan keladigan turistlar hajmini ko'pchiligini aynan fransiya aholisi tashkil etadi va man o'ylaymanki haqiqatdan mana shu fransiya va samarqand bizani qadimiy shaharlarimiz qadimiy shaharlarimizga qo'yilgan charter reyslar bu narsani aytib o'tganimizdek yuqori marraga olib chiqadi rahmat albatta fransiya mana shu yevropa ittifoqi nafaqat yevropa ittifoqining dunyodagi bir eng barqaror iqtisodlaridan <laughs> va yevropa ittifoqida ham ana shu ikkita eng qudratli davlatlar bo'lsa bittasi bu fransiya deyiladi bugungi tashrifingiz va tahlilingiz uchun rahmat biz ham ikki davlatlarning o'zaro hamkorligi va yaxshi munosabatlari istiqbolda ham shunday bo'lishini va yanada rivojlanishini tilab qolamiz rahmat rahmat